Assalomu alaykum. Bir daqiqa qarab o'ring, aka, siz ham iltimos sizdan. Shuna xavfsiz joyga o'tib olaylikda. Aka, mana bir marta hozir transport vositasi urib ketishiga ozgina qoldi, to'g'rimi? Orqaga qochib qoldingiz. Dars bo'lmadi-da, yana qizil chiroqda davom etib kelyapsizlar. Uzr. To'g'rimi? Ha. Xavfli vaziyat yuzaga keldi, lekin shunda ham dars bo'lmasdan yana qizilda o'tib kelyapsizlar. Ha, uzr. Qoidalarda belgilangan tartib bor. Hozir to'xtang. O'rnatilgan tartibda chora ko'rib beriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasi tartibida. Ya'ni yo'l harakati qoidalarining 18-bandi belgilangan talabni buzganligingiz uchun, svetoforning qizil chirog'ida harakatlanib o'tganligingiz uchun. Ay, ya'ni piyodalar svetoforini. Tushuntira oldimmi? Keling bu yoqqa. Komandir. Qoidalar 18-bandi svetoforda qizil chirog'da harakatlanib o'tganliklari uchun.